Ofitsiant! Au. Bizniki bitta Ikrom akami besh barmoqlardan. Барои ин кас Икром акаро бешбармоғаша биёред. Men tushunmayman, qozoq so'raysan ba? E, besh barmoq deyapman. Ha, okey. Asıl. Hali. Kim zakaz qildi-yu, kim yeyapti? Киё фармонду? Yo, farmondu. Men zakaz qildim, men ovqatimni yeb qo'ydim, manimi yeyman? Yo'kar, men aldangan ayolni tarjima qilganimdan keyin meni yaxshi ko'rib mana shu yerga chaqirdingmi? Tarjimonlik qilasan dedingmi? Deding. Tarjimonlik qilyapmanmi? Qilyapman. Qilaman ham, yeyman ham ora-orada. Bildingmi? Men lekin Ikrom akani besh barmoqlariga shunaqa kasal bo'lib qoldim. Mana shunday olasan, xamirga botirasan, shunday qilasan. Ha. Peshib chiqsin, ha. Osh bo'lsa, osh bo'lsa.